Madrasaga keldik. Katta langar Qur'oni dedi. 1905-yilda Sankt-Peterburgda Usmon mushafi nusxasi. Maşallah. Qur'oni Karimlarni har turdagi mushaflari, bu ruschasi, keyin bu koreyschasi, keyin buni bilmadim, bu koreyschami, bu xitoychami, qaysi? Hozir mana tafsir Qur'on inglizcha shekilli. Bu yana haqiqiy o'zimizni arabiy mushaflardagi fors tilidagi tafsirlar ekan, fors tilida. Ha, aynan. Izraelskiy Qur'on. Ya'ni Isroilda chiqarilgan, chop etilgan. Bu esa koreycha. Qur'oni Karim. Qaysi tilda yozilgan? Koreya. Qur'oni Karim arab tilida. Ha, rus tilida ekan bular. Rus? Qani? Alif lam mim ekan bu. Qozoqcha, aynan, qozoqcha Qur'on. Qozoqcha. Qur'on yo'lmiyali. Qozoqcha. Qur'on Karim. Qur'oni Karim rus tilida. Bu ham bom rus tilida ekan. Inglizcha. Holy Quran. Ingliz. Ha, bu o'zi madrasa asosiy Qur'on mushaflarni qaratilgan ekan. Keyingi sanga kiramiz. O, mashallah. Sharh Mu'tal Anwar. Tahqiqul Issat al-Arat al-Hidoya. Burhoniddin Burg'oniy Hazratlari al-Hidoya kitobi. Toshkent viloyati. Yanlishlar. Qo'tay mahallasida topilgan Qur'onlar. Bu kichik bosmadagi miniatyura shaklida yozilgan Qur'onlar, mashallah. Kichik hajmdagi Qur'on. Keyin bu yana tafsirlar al-Kashshof. Mahmud Zamaxsharining Kashshof asari. Chet tarafda turibdi Qur'on. Ismi shu. Kashshof. Bu ne? Risolat al-Istirohada Samarqandiy Abul Qosim Samarqandiy kitobi. Buni rasmimiz. Razatu shuhada. Razatu shuhada. Razatu shuhada muallifi kim ekan? Hasan va maşallah Husayn Voiz Koshiflik kitobini. Maşallah. Keyingi sangiramizga Bilal.